tavsiya qilib o'tadigan saytimiz Solpeak sayti bo'ladi. Bu sayt ham xuddi Tronpeak, Tonpeak, Lightpeak va Dogepeak saytlari yaratgan adminlar tomonidan yaratilgan. Xo'sh, do'stlar, saytdan ro'yxatdan o'tish uchun sign up yozuvini ustidan bosamiz va qaranglar, diqqat bilan tushuntiraman. Birinchi yo'lakka username, ya'ni taxallus qo'yinglar. Agar qabul qilmasa, oxiriga son qo'yinglar. Ana shunaqa qilib qo'yasizlar. Keyingi yo'lakka email manzil, keyingi yo'lakka o'sha email manzilni paroli. Agar parolni qabul qilmasa ham boshqacha qilinglar. Keyingi yo'lakka ham xuddi o'sha parolni takroran yozasizlar. Xato bo'lsa ham qabul qilmaydi. Keyin mana bu galchkani bosib ustidan yashil chiqqandan keyin mana bu sign up ko'p knopkani ustidan bossanglar, sizlar saytdan ro'yxatdan o'tib olasizlar do'stlar. Men esa saytdan ro'yxatdan o'tib bo'lganman va login orqali saytga kirib olaman do'stlar. Do'stlar, saytdan ro'yxatdan o'tib olganingizdan keyin xuddi mana shunaqa bo'lim chiqadi do'stlar. Saytda balansimizda hozir bir sol kriptovalyutasi bor. Sol bilmaydiganlar uchun qaranglar, mana bu yerga yozamiz narxini ko'rib olishingiz uchun. Sol, mana Solana, mana Solana. Bir Solana narxi $205. Значит, men hozir 205-210 dollar atrofida pul ishlaganman do'stlar. Saytimiz vashi bomba yoradigan sayt. Xullas do'stlar, $205 qaranglar. Bo'lmasa mana bu yerda bonuslar bor. Bu bonuslarni olish uchun sizlar o'yinlarni o'ynashingiz kerak. Taxminan 1000 so'm chiqsa sizlar 30 nima yutasizlar? 30 sol kriptovalyutasini yutasizlar. Buni Binance'ga chiqarishingiz kerak bo'ladi. Binance hamma biladi. Rost saytimiz manzili kommentariyada bo'ladi. Xo'p, qaranglar. Buni 30 tasi почти $100 bo'ladi. Xuddi shunaqa. Keyin mana bu yerga o'tamiz. Vazifalar bor. Oldingi saytlarimizda aytgandek, vazifalarni ustidan bir marta bosasizlar va nima aytilgan bo'lsa, mana bilan tarjima qilib bajarsangizlar, mana shu yerni o'zida sarmoyasiz mana $1, 15 sent, $1, $2 va mana bu tasklar bor va mana bu yerda ham bir dunyo vazifalar $1. Mana shu o'zida bir почти $50 vazifalar bor. Mana bu yerni bossangizlar, yana chiqadi vazifalar, ko'rasizlarmi? Keyin sizlar yangi kirganingizda Stone bo'limida 1000 satoshi beradi. Agar o'yinlarni o'ynasanglar, mana bu bo'limga kelasizlar. Men Goldda turibman, olamiz. 300,000 satoshi beradi har soatda bir marta. Keyin o'yinlar bo'lim bor, o'yinlarni o'ynasanglar ham bo'ladi. Do'stlar, bu saytga depozit kiritib ham pul ishlashingiz mumkin. Games bo'lim ustidan bosamiz. Qaranglar, o'sha o'yinlar, eski o'yinlar, menga yoqadigan ana bu o'yin. 2-0 chiqishini kutamiz. 3 berib qo'ysa 2-0 chiqdi. Qaranglar. Biz mana bu yerga 1 qo'yamizda boshlaymiz. Xo'sh, 0 2x oshiramiz. Yana 0 yana 2x oshiramiz. Yana 0 yana 2x oshiramiz. 1,5 2 dalshi 3x. Qalay, уже 1.30 ko'rib turganingizdek do'stlar, уже нормальный natija bu. Bu hozirgi pulimiz 1.30 bo'lsa, почти $300, $250-300 foyda qildik bu saytda o'zidan, hozirning o'zidan. Ana endi do'stlar, biz saytdan pulimizni yechamiz, qaranglar. Xo'sh, mana bu yerga o'tasizlarda sol yozsanglar chiqadi. Xo'sh, adresimizni ko'chirib olamiz, qaranglar. Kripto Solana. Xo'sh, Solana adresimizni yozamiz, balansga qaranglar. Balansda bor yo'q $46 pulimiz bor va depozit withdraw yozuvi orqali chiqaramiz pulimizni. Bu yerga adresni yozamiz, bu yerga maksimum yozamiz. 1.30 почти $300 atrofida pul kelib tushadi. Hozir yozadi ham qancha chiqqanini. Xo'sh, bo'ldi mana. Email orqali verify qilishimiz kerak ekan. Hozir verify ham qilamiz. Pulimiz $275 kelib tushishi kerak ekan. Xo'p, tushishini kutamiz. Email ham подтверждение qilamiz. Mana pulimiz kelib tushdi. 1.34 Solana, mana istoriyadan ham ko'rishingiz mumkin. Soat 1dan 1 minut o'tgan bo'lsa 12:59 da kelib tushgan. Saytimiz qarorchi 100% to'laydi.
do'stlar, sayt manzili videorolik kommentariyasida bo'ladi. O'tib bemalol ko'rib olishlaringiz mumkin. Xullas do'stlar, bugungi videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariyada aloqcha qoldiringlar yoki biron narsa qoldiringlar. Xullas, aktivimiz uchun. Xo'p, bo'lmasam bugungi videomiz mana shu. Yoqqan bo'lsa like, komment kutaman. Hammangizga rahmat. Sog' bo'linglar.